Aziz seyir tomoshabinlar, mana shunday suhbatlarimiz davom etadi va aytib o'tishimiz kerakki, Dildoraxon bugun raqamlar yangilanyapti. Ya'ni urushga oid, urushni o'sha dahshatlariga oid yangi raqamlar yangilanyapti-ki, nimaga? O'sha arxiv hujjatlari ko'tarilyapti. Tarix qaytadan o'rganilyapti. Asl haqiqat yuzaga chiqyapti va shu nuqtai nazardan olganda bizni qahramonlarimiz safi yanada kengayyapti va studiyamizga biz tarixchini ham taklif etganmiz va ular o'sha davrni o'rganayotgan, o'rgangan inson sifatida bugun o'zlarining fikrlarini, mulohazalarini albatta bizga taqdim eta oladilar va ular bilan bo'ladigan suhbatimiz esa albatta sizlar tomoshabinlarimizga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Biz hurmatli teletomoshabinlar, tezkorlikda mehmonlarimizni jonli efirda taklif etyapmiz. O'zingizni tanishtirgan holda suhbatimizni boshlaymiz. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix instituti Yangi davr tarixi bo'limi boshlig'i Mashhura Darmonova. Juda ham yaxshi. Bayram muborak bo'lsin avvalo. Va biz yuqorida aytib o'tdik, bugun raqamlar yangilanayotganligi, qahramonlarimiz safi ko'payayotganligi, yangi faktlar yuzaga chiqayotganligi, haqiqatlar yuzaga chiqayotganligi haqida biz gapirdik, lekin siz mutaxassis sifatida buni bizdan albatta yaxshiroq bilasiz, anglaysiz, faktlarga bir ma'lumotlarga egasiz. Marhamat. To'g'ri aytdingiz. İkinci jahon urushi mana o'zbek davlatchilik tarixida, o'zbek davlatchiligining 20-asr tarixi davomida eng ko'p yo'qotishlar va talofatlarga sabab bo'lgan ikinci jahon urushi xalqimizning boshiga juda ham og'ir kunlarni soldi. Ko'plab yurtdoshlarimiz jangohlarda halok bo'ldi. Bir qanchasi yarador bo'lib yurtimizga qaytib keldi. Juda ham ko'plab yosh bolalar boshpanasiz, ota-onasiz qoldi. Biroq shunday og'ir kunlarda ham xalqimizning irodasi sinmadi, qaddi bukilmadi. Barcha qiyinchiliklarga bardosh berdi. Bilamizki, ikkinchi jahon urushida erishilgan g'alabaga O'zbekiston xalqining munosib qo'shgan hissasi bor va bu tarix zarvaraqlariga tamqalanib qolgani ko'pchilikka sir emas. Shu ikkinchi jahon urushida erkaklar bilan bir qatorda ayollarimiz, yosh keksa insonlar, yosh bolalarimizning jasorati yoki bo'lmasa ularning front ortidagi mehnati, fidoiligi haqida qanchalik gapirmaylik, shunchalik gap. Ikkinchi jahon urush yillari tarixini tadqiq etishda tom ma'noda yangi davr boshlandi deb aytishimiz aytsam mubolag'a bo'lmaydi va buni prezidentimiz o'z nutqlarida ham ta'kidlab o'tdilar. Bunga yetarlicha asoslarimiz bor. Masalan, 2-chi jahon urushi yillarida shu davrga qadar 6,551,000 aholi mavjud bo'lsa, shundan 1,500,000 dan ziyodi urushga safarbar etilgan deb qayd etilgan edi. Aniqlangan yangi ma'lumotlarga ko'ra, 2-chi jahon urushiga O'zbekistondan 1,951,000 kishi urushga safarbar etilganligi ma'lum bo'ldi. Bu hali o'rganilib, yana ham ortishi mumkin bu raqam. Albatta. Endi arxiv hujjatlari asosida, o'sha matbuot materiallari asosida bu hali yana o'rganishlar davom etyapti, izlanishlar davom etmoqda. Demak, xulosa aytishimiz mumkinki, yuqoridagi fikrimizdan har 3 o'zbekistonlikdan biri qo'liga qurol olib fashizmga qarshi jangga kirgan. Ayovsiz janglarda mardonavor kurashgan 451,000 dan ziyod yurtdoshlarimiz esa shaxslari noma'lum va e'tibordan chetda bee'tibor qolib ketganligi ham bu endi albatta ayanchli holat. O'sha davrda quloq qilib uzoq o'lkalarga surgun qilingan 59,000 dan ziyod yurtdoshlarimiz ham aynan o'sha harakatdagi armiya safiga safarbar etilganligi ham ma'lum bo'ldi. Qarang, endi shu o'rinda ayrim raqamlarga aniqliklar kiritib ketmoqchiman. Shu paytga qadar 2-chi jahon urushining jang maydonlarida 396,000 kishi halok bo'lgan deb aytilar edi. Endilikda ushbu raqam 538,000 dan ziyod ekanligini ko'rsatmoqda. Yoki bo'lmasa aynan o'sha jangohlarda bedarak yo'qolganlar haqidagi ma'lumotlar ham aniq ko'rsatilmagan edi. Endilikda bu aniqlangan ma'lumotlarga ko'ra o'zbekistonlik jangohlarda bedarak yo'qolganlarning soni esa 158,000 dan ziyod ekanligini ko'rsatib aniqlandi. Olib borilgan tadqiqotlar natijasida shu narsalar ham aniq bo'ldiki, o'sha jangohlarda o'zini mardligini, jangovarligini ko'rsatib, bir qancha askarlarimiz jangovar orden va medallar sohibi bo'lishgan. Bu raqamlar ham ilgari 120,000 nafar deb ko'rsatilar edi. Endilikda 200,000 dan ortiq o'zbekistonlik askar va ofitserlarimiz aynan o'sha jangovar orden va medallarga mukofot sazovor
bo'lganligi yoki bo'lmasa 280 nafar Sovet ittifoqi qahramonlarimiz esa 301 nafar ekanligi, shuningdek shu 70 nafar hamyurtlarimiz uchala darajadagi Slava ordeniga sazovor bo'lganligini hujjatlar o'z tasdig'i orqali ko'rsatib bermoqda. Olovli urush yillarida O'zbekiston xalqi hamma narsa front uchun, hamma narsa g'alaba uchun degan hayotiy e'tiqod bilan yashagan. Mamlakatimiz hududi mustahkam ta'minot bazasiga aylantirilgan. Respublikadagi mavjud o'sha 300 ta sanoat korxonasining barchasi front uchun kerakli bo'lgan harbiy qurol-yaroq, o'q-dori, oziq-ovqat, kiyim-kechak, dori-darmon, o'sha front uchun nima kerakli zarur mahsulotlar bo'lsa, barchasini ishlab chiqargan va frontga yetkazib bergan. Bilamizki, 2. jahon urushi yillarida O'zbekiston hududiga o'sha urush o'choqlaridan bir qancha sanoat korxonalari, ijtimoiy o'sha muassasalar ko'chirib keltirilgan. Ushbu muassasalarni yoki o'sha sanoat korxonalarining ko'chirib keltirilishi ham bir qancha omillar bilan bog'liq bo'lgan. Birinchi navbatda O'zbekiston hududining urush o'choqlaridan ancha olisdaligi hisob bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi omilimiz bu O'zbekiston hududi va aynan Toshkent shahrida boshqa Sovet ittifoqi respublikalari bilan bog'lab turuvchi temir yo'lning mavjudligi hisobga olingan va uchinchi eng asosiy omil bu albatta o'zbekning mehnatkashligi deb baralla aytishimiz mumkin. Toshkent shahri misolida ko'rib chiqadigan bo'lsak, Toshkent shahriga aynan 100 ta sanoat korxonasi ko'chirib keltirilgan va shularning 53 tasi tez fursatda ishga tushirilgan. Endi urushga erkaklarimiz safarbar etilgan, demak qishloq xo'jaligida ham, sanoat korxonalarida ham barcha og'ir mehnatlarda ishlar naqasi yumushlar ayollar zimmasiga tushgan. Shundan ko'ra o'sha arxiv hujjatlarida qayd etilishicha, ushbu korxonalarda kuniga ayollarimiz 11-12 soatdan mehnat qilganlar. Hattoki korxona ishiga yosh bolalar ham jalb etilganligi bu arxiv hujjatlarida ko'rsatib o'tilgan. Jumladan Toshkent shahridagi 708-chi minomyot zavodiga 400 ta o'quvchi, yana ham aniqrog'i Toshkent shahri va uning atrofidagi hududlardan maktab bitiruvchilari yozgi ta'tilda sanoat korxonalariga jalb etilgan va ular ham o'sha ozgina bo'lsa ham o'zimizni qo'shaylik hissamiz. Yoshi nechida bo'lgan ularda? Necha yosh? 12-14 yoshlik. 12 yosh eng kichigi. Maktab bitiruvchi o'quvchilari bo'lgan. Mana hozir aytib o'tdingiz, kundan kunga raqamlar yangilanib boryapti deb. Ilmiy tadqiqotlar haqida ham to'xtalib o'tsak, bu boradagi ilmiy tadqiqotlarda ko'proq qaysi manbalarga, qaysi ma'lumotlarga tayanib ish tutiladi? Mana 2020 yil 9-sentabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 48-20 sonli qarori qabul qilindi va ushbu qarorning aynan 12-chi bandida yoki bo'lmasa o'sha qarorga ilova tarzida ishlab chiqilgan yo'l xaritasining 20-chi bandida 2. jahon urushi yillarida o'zining martligi va jasorati yoki bo'lmasa front ortidagi matonati, mehnati, fidoiligini namoyon etgan yurtdoshlarimizning g'alabaga qo'shgan hissasini yoritib beruvchi ilmiy tadqiqot ishlari olib borilishi yoki amaliy innovatsion loyihalar ishlab chiqilishi bo'yicha bir qator vazifalar belgilab qo'yildi. Ana shu vazifalardan kelib chiqqan holda bugungi kunda tarix institutimizning bir qancha yosh tadqiqotchilari tomonidan aynan 2. jahon urushi yillarida O'zbekistonning ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy va madaniy hayoti bo'yicha bir qancha mavzular yoki mana shu 2. jahon urushi yillarida O'zbekistonga ko'chirib keltirilgan sanoat korxonalari va ularning faoliyati tarixi yoki bo'lmasa 2. jahon urushi yillariga evakuatsiya qilingan aholi, yosh bolalar va ularning taqdiriga bag'ishlangan bir qancha tadqiqot ishlari olib borilmoqda. Mana bugungi kunda aynan 2. jahon urushida erishilgan g'alabaning 76 yilligi munosabati bilan bir qancha tarixchi olimlarimiz tomonidan hali ilmiy iste'molga kiritilmagan yangi ma'lumotlar asosida O'zbekiston 2. jahon urushi davrida nomli kitob albom tayyorlandi va nashr etildi. Bu o'sha 76 g'alabaning 76 yilligi munosabatiga ajoyib bir tuhfa bo'ldi deb aytishimiz ham mumkin. Albatta, aynan mana shu kitob albomni biz varaqlar ekanmiz, bevosita o'sha paytdagi tarix ko'z oldimizda gavdalanadi, faktlar bor Dildoraxon u joyda. U kitobni o'qigan inson bugun nazarimda bu kitobni ko'paytirib, har bitta xonadonga kirib borish kerak va bunday kitoblarni turi, soni ko'payish kerak. Chunki bugun albatta biz bunday qimmatli ma'lumotlarni faqatgina kitoblardan olsak qalbimizga bir
ko'nglimizga chuqur-chuqurigacha kirib boradi-da. Shu nuqtadan nazardan olganda bugun xalqimizga eng avvalo yoshlarimizga bunday ma'lumotlarni yetkazish kerak. Bizga nima beradi bu? Albatta, bugungi kunda qadrlash, ertangi kundan xulosa chiqarish va kelajakda mana shunday xatolarni qilmaslikni albatta bizga o'rgatadi. Siz aytib o'tyapsiz, 3dan 1 qismi bugun o'sha paytda urushga safarbar etilgan. Bu degani qo'liga qurol ushlashga qodir bo'lgan har qanday yigit urushga ketgan. Ayollar va juda yosh bolalar qolgan. Va aytayapsiz, o'sha yosh bolalar ham, hatto ayollar ham 11, 12 soat, 13 soatlab ishlashgan. Bu xalqimizni avvalambor mehnatkashligi, fidoiyligi va vatanga bo'lgan ulkan muhabbatidan darak desak mubolag'a bo'lmaydi va siz kabi tarixchilarning ilmiy izlanishlari natijasida bu bunday ma'lumotlar hali yangilanadi. Xolis nigoh bugun mana shu qirralarga bugun tashlanyapti va mana shu xolis nigoh bilan qilingan ishlarni natijasida ertaga yana yangi ma'lumotlar yuzaga chiqadi degan umiddamiz. Sizga sog'lik tilaymiz, salomatlik tilaymiz. Ishlaringizga omad. Rahmat. Sog' bo'ling. Aziz yurtdoshlar, bugungi sanaga boshlangan telemarafonimiz yana davom etadi. Sizga esa aloqa kayfiyat hamrohligini tilab qolamiz. Mana shunday gaplar bugun mana ko'ryapsiz, suhbatdoshlarimiz o'ziga xos bir ma'lumotlarni taqdim etishyapti. O'zlarini o'sha ijodlaridan bizga namunalarini taqdim etishyapti. Ularning hammasi avvalambor bugungi kunlarga bo'lgan shukronalikni ko'rishimiz mumkin va ertangi kunga bo'lgan yuksak ishonchni biz anglashimiz, ko'rishimiz mumkin bo'ladi. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi va oldinda hamkasblarimiz tayyorlab qo'ygan xabarlar, informatsion dasturlar efirga uzatilish arafasida. Ularni ham o'tkazib yubormang. Albatta, bizdan uzoqlashmang.